she'r albatta ona haqida. Acha, Yasha. onalar haqida yozmoqchi bo'ldim. Lekin ojiz ekan hali qalamim. Yozdim-u o'chirdim, yozdim, o'chirdim. Oq qog'ozdan oldim go'yo alamim. Onajonim, sizni ta'riflash uchun bisotimda kamlik qilar ekan so'zlarim. Shuning uchun sizni ta'riflab emas, o'zimni aybimni yozmoq istadim. Esimda egalik qilman derdingiz. Xotiramda qolgan shu so'zingiz. Vaqtni aylanib kelishim qarang, egalik qul hozir sizni qizingiz. Ishga deb chopaman, uyga chopaman. Uy, ro'zg'or, bolalar, xullas tashvishlar serob. Kunlar qanday o'tganini bilmay qolaman. Qachon sizni ko'rdim, qilaman hisob. Mehr qizmanmi? Aslo onajon, qalbim mehringiz bilan to'la, molim, oq sut bilan bergan mehringiz to'ldirgan yuragim, vujudim, qonim. Ko'p bo'lmadi. Yaqin bir dugonamning yoshgina onasi to'satdan o'tdi. Onam deb zor qaqshab qolgan dugonam dildagi gaplarni bizlarga to'kdi. Bir hafta o'tirdim otam uyida. Keldi ketdi kutdim, uyga ham bormay. Bola chaqamansiz yashar ekan-u, kunini ko'rdi-ku, bir kun och qolmay. Bemalol kelmasdim. Onam bor edi. Onam abadiydek ko'nglim edi to'q. Ha bilganimda bir kecha yotib qolardim, ha. Endi bu afsuslardan hech bir foyda yo'q. Dugonam so'zlari ochdi ko'zimni. Men nima qildim siz uchun ona? Ayblarim yozib